4 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Bu kelajagimiz uchun kurashda juda og'ir kecha bo'ldi. Isroil bosh vaziri Tramp Eronga Hormuzni ochish uchun 48 soat muhlat berdi. O'zbekiston harbiylari AQShdagi musobaqada rekord natija bilan g'olib bo'ldi. Eron Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi Trampning ultimatumiga javob berdi. Shavkat uka, qalaysan, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Ishlaring yaxshimi? Kecha pul so'ragan ekansan, bankka bora olmadim, shamollaganimdan. Tezda degan programma bor ekan, o'shandan yuborib qo'ydim. Humo Uzcardga yuborsa bo'lar ekan. Ha, kursi ham yaxshi, ancha baland ekan. Yana eng zo'rini aytaymi, karta raqaming esimdan chiqib ketdi. Telefon raqamingni yozsam, 4-5 ta kartang chiqib keldi, tashab qo'ydim. Mayli, charchama. Bu kelajagimiz uchun kurashda juda og'ir kecha bo'ldi. Isroil bosh vaziri: Biz dushmanlarimizga barcha frontlarda zarba berishni davom ettirishga qat'iy qaror qilganmiz. Benyamin Netanyahu. O'zbekiston harbiylari AQShdagi musobaqada rekord natija bilan g'olib bo'ldi. O'zbekiston Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari kichik serjant Ilhom Salomov va 3-darajali serjant Turdimurod Avlayev AQShning Missisipi shtatidagi Camp Shelby bazasida o'tkazilgan eng ilg'or jangchi 2026 xalqaro musobaqasida g'oliblikni qo'lga kiritdi. Bu haqida vazirlik axborot xizmati xabar berdi. 16-18 mart kunlari bo'lib o'tgan musobaqada o'zbekistonlik harbiylar AQSh Milliy gvardiyasi maxsus bo'linmalari vakillari bilan kuch sinashdi. Dastur doirasida ishtirokchilar 13 ta murakkab shartni, jumladan jismoniy tayyorgarlik testlari, tungi orientirlash, uzoq masofalarga yuk bilan yurish, qurol bilan ishlash, tibbiy tayyorgarlik va boshqa sinovlarni bajardi. Qayd etilishicha, o'zbekistonlik harbiylar bir qator yo'nalishlarda rekord natijalarni qayd etdi. Xususan, ular 20 kilogramm yuk bilan 20 kilometr masofani 1 soat 48 daqiqada bosib o'tdi. Shuningdek, Turdimurod Avlayev murakkab to'siqlar yo'lagini 10 daqiqa 34 soniyada, Ilhom Salomov esa tungi 15 kilometrlik yo'nalishni 59 daqiqada yakunladi. Musobaqa yakunida harbiy xizmatchilar maxsus sovrin bilan taqdirlandi. Ta'kidlanishicha, o'zbekistonlik harbiylar mazkur musobaqada 2019-yildan buyon muntazam ishtirok etib, har safar yuqori natijalarni qayd etib kelmoqda. Ma'lumot uchun, g'oliblar 22-mart kuni Toshkent xalqaro aeroportida tantanali ravishda kutib olinadi. Mudofaa vazirligi xodimlari ushbu musobaqaning 2025-yilgi bosqichida ham rekord natija bilan g'olib bo'lgandi. Ular musobaqaning maxsus sovrini bilan taqdirlangan. Tramp Eronga Hormuzni ochish uchun 48 soat muhlat berdi. AQSh prezidenti Donald Tramp Eronga navbatdagi ultimatumni qo'ydi. U 48 soat ichida Hormuz bo'g'ozini blokadadan chiqarish, aks holda mamlakatning energetika obyektlarini yo'q qilish bilan tahdid qildi. Bu haqda u 22-mart kuni o'zining Trust Social ijtimoiy tarmog'idagi sahifasida yozdi. Agar Eron shu daqiqadan boshlab 48 soat ichida Hormuz bo'g'ozini to'liq va tahdidlarsiz ochmasa, AQSh ushbu mamlakatning turli elektr stansiyalariga eng yirigidan boshlab zarba beradi va ularni yo'q qiladi, deb yozdi Tramp. Eron armiyasi Oq uy rahbarining tahdidiga darhol munosabat bildirdi. Agar Eronning neft va energetika infratuzilmasi dushman tomonidan hujumga uchrasa, mintaqadagi AQSh va rejimning barcha energetika, IT va suv chuchuklashtirish obyektlari nishonga aylanadi, deyiladi Fars agentligi tomonidan e'lon qilingan Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi tezkor qo'mondonligi bayonotida. Ultimatumdan taxminan 1 soat oldin Donald Tramp The New York Times tahlilchisi David Singerning maqolasiga ham munosabat bildirgan. Tahlilchi AQSh prezidenti Eronda hali ko'plab harbiy maqsadlariga erisha olmaganini yozgan. Yo'q, men maqsadlarimga rejalashtirilganidan bir necha hafta oldin erishdim. Ularning rahbariyati yo'q qilindi, floti va harbiy havo kuchlari tormor etildi. Ulardan mutlaqo mudofaa qolmadi va ular kelishuv tuzmoqchi. Men esa yo'q, deb javob qaytardi Tramp. Shuningdek, u AQSh Eronni yer yuzidan supurib tashlaganini da'vo qilib, New York Times nashrini va uning tahlilchisini keskin tanqid qildi. AQSh va Isroilning Eronga qarshi urushi boshlanganidan buyon jahon neft va suyultirilgan tabiiy gaz tashuvlarining qariyb 20% o'tadigan Hormuz bo'g'ozi Eron armiyasi tomonidan amalda to'sib qo'yilgan. Eron shuningdek Fors ko'rfazi mintaqasidagi qator davlatlarning neft obyektlariga va tankerlarga zarba bermoqda. Bu esa dunyoda energiya resurslari narxining keskin oshishiga olib keldi. Ushbu vaziyatda Donald Tramp NATO bo'yicha ittifoqchilarni qo'rqoqlikda ayblab, ularni bo'g'oz xavfsizligini ta'minlashda faolroq ishtirok etishga chaqirdi. Dallas Federal zaxira banki hisob-kitoblariga ko'ra, agar Hormuz bo'g'ozi blokadasi iyun oyi oxirigacha davom etsa, ikkinchi chorakda jahon iqtisodiy o'sishi yillik nisbatda 2.9% bandga qisqaradi. Agar bo'g'oz yilning 3 choragi davomida yopiq qolsa, yil yakuniga borib neftning 1 barrel narxi $132 ga yetishi bashorat qilinmoqda. Joriy yil 28 fevraldan buyon AQSh va Isroil Eronga aviazarbalar bermoqda. Ushbu hujumlar oqibatida Eron oliy rahbari Oyatulloh Ali Xamenei hamda bir qator yuqori martabali mulozimlar va harbiylar halok bo'ldi.
Eron Tramp tahdidlari fonida Yevropaga Grenlandiyani himoya qilishda yordam berishga tayyorligini bildirdi. Eron huquq-tartibot kuchlari bosh qo'mondoni Ahmad Rezaradan agar Yevropa ittifoqi davlatlari Grenlandiyani himoya qila olmasa, ular Eronga murojaat qilishi mumkinligini aytgan. Eron Islom inqilobi qo'riqchilari korpusi Trampning ultimatumiga javob berdi. Agar Eronning neft va energetika infratuzilmasi dushman tomonidan hujumga uchrasa, mintaqadagi AQSh va rejimning barcha energetika, IT va suv chuchuklashtirish obyektlari nishonga olinadi, deyiladi korpus bayonotida. Eron Isroil janubidagi Arad shahriga ham zarba berdi. Arad va Dimano Negev cho'lidagi yadro markazi deb ataladigan hududga yaqin joylashgan bo'lib, Eron aynan shu obyektni nishonga olgani taxmin qilinmoqda. Mahalliy ommaviy axborot vositalari xabarlariga ko'ra, Aradda raketa zarbasi natijasida 9 ta turar joy binosi vayron bo'lgan. Kamida 70 kishi turli darajada jarohatlangan. Aradga hujumdan oldin Eron qo'shni Dimano shahriga ballistik raketalar uchirgan. Ma'lumotlarga ko'ra, u yerda 12 tagacha zarba qayd etilgan. Ulardan biri turar joy binosiga tekkan. Qutqaruvchilar Dimanoda 50 dan ortiq jabrlanuvchilar borligini ma'lum qilgan. Ularning 38 nafari og'ir ahvolda. Isroil rasmiylari hozircha har ikki shaharda halok bo'lganlar haqida ma'lumot bermagan. Eron o'rta masofali 2 ballistik raketani Diego Garcia orolidagi AQSh Britaniya harbiy bazasi tomon uchirdi. Bu orol Erondan taxminan 4000 kilometr uzoqlikda joylashgan. Bu esa Eronda rasman aytilganidan ham uzoqroq masofaga uchadigan raketalar bo'lishi mumkinligini ko'rsatadi. Shuningdek, amerikaliklar haligacha Eron qanday qilib 5-avlod ko'rinmas F-35 qiruvchi samolyotini urib tushirganini tushuna olmayapti. Pentagon Eronga qo'shin kiritishga faol tayyorgarlik boshladi. AQSh Mudofaa vazirligi Amerika quruqlikdagi qo'shinlarini Eronga yuborish ehtimoliga faol tayyorgarlikni boshladi. Bu haqda muhokamalar jarayonidan xabardor bir nechta manbalarga tayanib CBC xabar berdi. Telekanal suhbatdoshlariga ko'ra, yuqori martabali harbiy mulozimlar allaqachon ushbu ssenariy bo'yicha aniq so'rovlar yuborgan. Chunki prezident Donald Tramp Eronga qarshi urushda shu kabi qadamlarni ko'rib chiqmoqda. Tayyorgarlik doirasida amerikalik harbiylar, xususan Eron askarlari va harbiylashtirilgan tuzilmalar, jangarilarni qo'lga olish hamda asirlar qayerga yuborilishini belgilash bo'yicha yig'ilishlar o'tkazgan. Rejalashtirish jarayonida quruqlikdagi qo'shinlarning tezkor harakat qilish kuchlari va dengiz piyodalari korpusining ekspeditsion bo'linmalari ishtirok etmoqda. Shu bilan birga Trampning o'zi 19-mart kuni jurnalistlarning savoliga javob berar ekan, avvaliga Eronda quruqlikdagi operatsiya o'tkazish niyati yo'qligini aytdi, ammo darhol agar men buni qilganimda ham sizga albatta aytmagan bo'lardim deb qo'shib qo'ydi. Ushbu vaziyat fonida AQSh Yaqin Sharqdagi harbiy ishtirokini kuchaytirmoqda. 2 nafar amerikalik mulozimning ma'lumotiga ko'ra, shu hafta boshida Kaliforniyadan 3 ta harbiy kema va ekspeditsion bo'linmalarning qariyb 2200 nafar dengiz piyodasi yo'lga chiqqan. Bu urush boshlanganidan beri mintaqaga yuborilgan ikkinchi shunday bo'linmadir deb qayd etadi CBC. Reutersga ko'ra, Tramp Eronda dengiz piyodalaridan foydalanishning bir necha variantlarini ko'rib chiqmoqda. Hormuz bo'g'ozi orqali tankerlarning xavfsiz o'tishini ta'minlash uchun Eron qirg'oqlarida pozitsiyalarni egallash, Xark orolini qo'lga olish, shuningdek yuqori darajada boyitilgan uran zaxiralarini qo'lga kiritish bo'yicha operatsiya. Oq uy agentlik bilan suhbatda quruqlikdagi qo'shinlarni yuborish bo'yicha hali yakuniy qaror qabul qilinmaganini, biroq prezident barcha variantlarni donolik bilan o'ylab ko'rayotganini ta'kidlagan. Hozirda AQShning Yaqin Sharqdagi harbiy guruhi tarkibi qariyb 50 ming askarni tashkil etmoqda. AQSh bazalari Erondan katta zarar ko'rdi. BBC tahliliga ko'ra, Yaqin Sharqdagi AQSh harbiy bazalariga Eron tomonidan berilgan zarbalar janglarning dastlabki 14 kuni davomida taxminan $800 million zarar yetkazdi. Yo'qotishlarning aksariyati mojaroning birinchi haftasida Eronning javob hujumlari bilan bog'liq bo'lgan. Hisobotda aytilishicha, eng qimmat talofatlarning ayrimlari Iordaniyadagi AQSh aviabazasida qayd etilgan. Nishonlar orasida Z raketaga qarshi mudofaa tizimi va Antipay 2 radari bo'lgani aytilmoqda. BBC ma'lumotiga ko'ra, faqat radarning o'zi taxminan $485 million ga baholanadi. Bundan tashqari mintaqadagi AQSh bazalaridagi binolar va boshqa infratuzilma, ya'ni $310 million zarar ko'rgan deb hisoblanmoqda. Sun'iy yo'ldosh tasvirlari tahlili shuni ham ko'rsatadiki, Eron kamida 3 ta AQSh aviabazasiga bir necha bor zarba bergan. Quvaytdagi Ali Al-Salem, Qatardagi Al-Udeyd, Saudiya Arabistonidagi Prince Sulton. BBCga ko'ra, takroriy hujumlar Eron muhim harbiy obyektlarni ataylab nishonga olganini ko'rsatadi. Ayni paytda AQShning harbiy xarajatlari keskin oshdi. ABC News xabariga ko'ra, Pentagon rasmiylari senatorlarga yopiq brifingda Washington urushning dastlabki 6 kunida kamida $11.3 milliard sarflaganini bildirgan. The Washington Post ham Pentagon harbiy amaliyotlarining ilk 2 kunidayoq o'q-dorilarga $5-6 milliard sarflaganini yozdi.